Dünyanın her qaysi yerleriga ko'raman dostlar. Hozirgi vaqtinglar xayrlik bo'lsin. Mening ismim Muzaffer. Bugungi temamiz bo'lsa Krim. Krim ikki xil bo'ldi. Birinchisi uzluksiz muqim Krim, ikkinchisi o'zgarishchan Krim. Uzluksiz muqim Krimni biz maash deymiz. Maash davlat organidan yoki shaxsiy organlardan berildi. Maashdan eng chong alaylik bo'lsa xatiri yo'q. Her ayning ma'lum bir kuni sizning hisobingizga urildi. O'zgarishchan Krim bo'lsa, masalan siz ma'lum bir tijorat kirsiz. Oshxonachisiz yoki do'kon ochsiz. Oylik kirimingiz ba'zan yuqori bo'lishi mumkin, ba'zan tuvan bo'lishi mumkin. Agar bir kun do'kon ochmasangiz, u kuni qattiq kirim kirmasligi mumkin. Va yoki mahsulotingizga yangiliklar qo'shsangiz va faoliyatlar o'tkazsangiz, kirimingiz tixim yuqori bo'lishi mumkin. Hozirgidek vabo mezgilda o'zgarishchan Kirimdagi insonlar eng chong ziyon tortquchilar. Shunga kirimingiz o'zgarishchan Kirim bo'lsa, xatarga tavakkul qilishingiz kerak. O'zgarishchan Kirimning mushta xatarlari mavjud. Muqim Kirimdagi insonlarning ham tavakkul qilishi kerak bo'lgan bir xatar mavjud. U bo'lsa-mu ishdan ayrilib qolishi mumkin yoki qo'g'landi bo'lishi mumkin. Muqim Kirimdagi insonlarning, ya'ni maoshliq insonlarning 1 yildan keyin, 2 yildan keyin, 5 yildan keyin kirimining qanchalik bo'lganligi va topgan pulining qanchalik bo'lganligi asosan aniq. Masalan, bu yil har oy 5 ming olgan bo'lsa, kelar yillik maoshi ozroq o'stirilib bo'lsa 5500 oladi. Agar ishlayotgan organda cho'ng o'zgarish bo'lmasa, o'zgarishchan Kirimdagi insonlar cho'ng qadamlarni olgan vaqtida, tashviqotlarni nihoyat yaxshi qilgan vaqtida va yangiliklar yaratgan vaqtida tiximi cho'ng foydaga erisha oladi. Bulardan boshqa projelarga, ya'ni turlar qarta va mavsumlik ishlaydiganlar mavjud. Masalan, ma'lum bir qurilishning yoki ma'lum bir shirkatning program loyihalash ishini ilib 3 oylik yoki 6 oylik shaklda sözleşme tuzib, bu 3 oy 6 oy ichida bu programni loyihalab shirkatga topshirib berib, buning qarshiligida 50 ming olib 9 oy aram oldiganlar bor. Va yoki uy bezaydiganlar. Ma'lum bir uyni 50 ming yoki 100 mingga bezab, 1-2 oy ichida bezab bo'lgandan keyin kirimini biroqlam ilib aram oldiganlar bor. Mavsumlik ishchilar bo'lsa, yoz mavsumlari 3-4 oylik sayohat rayonlariga berib, har xil mulozimat va tijorat sohasida qish mavsumi kelguncha kirimini tepib ketadiganlar. Sayohatchilik bilan shug'ullanadigan ba'zi sohalarmi mushunga o'xshab ketadi. Dehqonchilik sanoyisida mushunga o'xshash mavsumlik ishchilar mavjud. Bular asosiy yoz mavsumlik ishchilar. Eng yaxshi va eng bexatar kirim qilganlar bo'lsa, muqim kirim bilan o'zgarishchan kirimni birlashtira olganlar. Bu xil insonlarning muqim bir ishi bo'ldi. Har oy keladigan muqim bir kirimi bo'ldi. Uningdan sirt o'zining topgan kirimlarini ma'lum bir sohaga mablag' solish orqali o'zgarishchan kirimga erisha oladi.